Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Zohir Shoh Jo'rayevning ilk yakkaxon konsertining birinchi kuni o'z nihoyasiga yetdi. Zohir Shoh Jo'rayev konsertiga Shukrullo Isroilovni taklif etdi. Konsertini Dilnoza Kubayeva va Rixsatulla Abdullayevlar olib bordi. Shuningdek, mehmon sifatida Sherali Jo'rayev ham qo'shiq kuyladi. Zohir Shoh Jo'rayev Munisa Rizayeva bilan duet kuyladi. Shuningdek, tojikistonlik mashhur xonanda Shabnama Surayyo bilan ham duet taqdim etdi o'z muxlislariga. Marhamat, fotosuratlar bilan tanishing. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.